Bugungi ikkita доставка miz bor ekan. Jangchimiz mana qizib turibdi, xudo xohlasa. Ketdik mana. Доставка ga go. Bismillah. Hop, Javohir ukamiz oldiga kelganmiz. Perfect Avtoga. Charchamayapsizlar? Yaxshimi? Qani ustalar? Charchamayapsizlar? Yaxshimi? Ha. Mana aylik kimga edi bu aylik? Telefon so'ragan bo'lsa. Sizgami? Telefon O, so'ragan bo'lsa menga. aylik yevro 128. Родной. Идеальный. Доставка lari buni. Chiqasan u endi. Mana ukam. Чётки mana коробка dokumentlari bilan. Yevro ikkita sim kartali. Bunaqami? Xotirasini aytchi. 128. Azo 8. Ukajon? Yaxshi kunlarga ishlating, sog' bo'linglar. Xo'p, ustaga so'rab qo'ying. Bitta tumala обзор qilib berishga qarz oldi endi. Ma'sud aka, uy. Charchamayapsizmi? Mana akamga S25 telefonni yetkazib beryapti. Aka, S25 telefon 600 ga o'tdi. 2 million 2 million 200 ming. 200. Yettaman. Bo'ldi, baraka. Barakasi. Barakasini.